Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga infeksiyalarni ildizi bilan yo'qotuvchi tabiiy vosita haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Hayron qolarlisi esa eng arzon usuli desak mubolag'a bo'lmaydi. Infeksiyalarni yo'qotish uchun avval piyozli pasta tayyorlab olish kerak. Buning uchun sut qaynatiladi va qalin kesilgan oq bo'lak non ustiga qo'yiladi. Piyoz qirg'ichdan chiqariladi. Masalliqlar bir xil massa holiga kelguncha aralashtiriladi. Tayyor pasta shikastlangan sohaga qo'yiladi. Jarohatlangan yara, yiringli bog'langan yaralarga ustidan doka qo'yib, mato bilan bog'lab qo'yiladi. Bog'lama 2-2,5 soat turadi. Mazkur muolaja infeksiya bartaraf bo'lguncha takrorlanadi. Labga chiqqan uchqular va shuningdek terini jarohat olgan joylari yiringlashni boshlashi bilan albatta bu muolajani sinab ko'ring azizlar. Ushbu video lavhamiz ham sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.